Tá de bagulho tem que ser assim. Tá de bagulho, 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 tá de bagulho. Xo'sh, kecha bu qizga man video qo'ygandim. O'sha videodan keyin bu qizni videosini kommentida judayam ko'p odam bu qizni so'kib tashlabdi va bu qiz mendan ancha xafa bo'ldi. Sizni dastingizdan juda ko'p odam meni so'kib tashladi. Mani aybim nima edi? Sizga yomonligim tegmagandi-ku, yomon gapirmagandim-ku deb ancha xafa bo'ldi. Jigarlar, biz kelishib olganmiz, tanish ham bo'lib qoldik. Bu yerga birga o'ynab, birga video qilib qolishimiz ham mumkin. Chiqishib olganmiz. Bunaqa so'kib tashlash yaxshi narsa emas. Xullas, bu akkauntida zavasi haqiqatdan 27 ta ekan, men ko'rdim. Menda esa 28 ta зава bor. Bunikidan bitta ko'p. O'zbekiston bo'yicha o'g'il bolalardan eng zavasi ko'p maniki bo'lsa, eng zavasi ko'p qizlardan esa buniki. Uncha-muncha qiz bunaqa зава ololmaydi. Xullas, ikkita zavasi ko'p akkaunt birga bo'ldi. Xudo xohlasa, yaxshi-yaxshi kommentlar bilan bizga поддержка qilib tursangiz, biz ijoddan to'xtamaymiz. Albatta, sizlardan yaxshi komment kutib qolaman. Jonlaringiz sog' bo'lsin.